Kechirasiz, kechki ovqatni birga yeydigan erim borda. Shunaqa deng. Shunaqa. Afsus, sizni eringizga judayam hasadim kelyapti. Agar eringiz bo'lmaganda, sizni qo'ldan boy bermasdim. Xohlasangiz, bir go'zal, chiroyli dugonam bor. Uni chiroyi oldida meniki чепуха deydi-ku. Tanishtirib qo'yaman. Yo'q, shunaqa. Sizdan chiroyli qiz bo'lmasa kerak dunyoda. Demak, u dugonangiz quyosh bo'lsa kerakda. Meni qiziqtirib qo'ydingizu. Eri yo'qmi dugonangizni? Ha, yo'q, hali turmushga chiqmagan. Unda o'sha turmushga chiqmagan go'zal dugonangizni ko'raylik. Bo'ldi, ertaga kelish kerak edi. Telefon raqamingizni bersangiz, kelishdan oldin sizga aloqaga chiqaman.